Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Bugungi mavzumiz kompleks sonlar ustida amallar. Kompleks sonlar biz uchun nima uchun kerak? Nima uchun biz kompleks sonlarga zarurat tug'ildi? Biz boshlang'ich ta'limda talabalarga nomanfiy butun sonlar ustida amallar bajarishni o'tamiz va bu sonlar to'plamidan keyin kompleks sonlar to'plamiga murojaat qilamiz. Dastlab nomanfiy butun sonlar to'plamidagi amallar qanday paydo bo'lgan? Qisqacha tarixi bilan sizlarni tanishtirmoqchiman. Bu dastlab natural sonlar ustida qo'shish amal paydo bo'lgan. Va bu bajarilish davomida hech qanday shartsiz, zaruriy va kerakli shartlarsiz bajargan. A plus B soni teng C soniga kerak bo'lgan va bunda biz hech qanday shart, zaruriy va yetarli shartlarni bajarmasdan bajaramiz. Keyinchalik ayirish amal paydo bo'lgan. Ayirish amal paydo bo'lganda biz endi butun sonlar, natural sonlar to'plamini kengaytirib, butun sonlar to'plamiga murojaat qilganmiz va butun sonlar to'plami o'ylab topilgan. Bundan keyin butun sonlar to'plamida ayirish amali mavjud. Nima uchun butun sonlar to'plamida ayirish amali mavjud deymiz? Chunki A sonidan B sonini ayirib qandaydir C sonni hosil qilishimiz uchun B ga C ni qo'shganimizda A songa teng A son kelib chiqishi zarur va yetarli bo'lishi kerak. Keyinchalik bu ikki amaldan keyin ko'paytirish amali va bo'lish amallariga zarurat tug'ilgan. Bu amallar kelib chiqish tarixidan keyin bizga kasr sonlar, ratsional sonlar, irratsional sonlar kerak bo'lgan. Va endi shun yana bitta amal borki, biz bu amalni haqiqiy sonlar to'plamida bajara olmaymiz. Va bizga bu kompleks sonlar to'plamiga o'ylab topishimizga zarurat tug'ilgan. Bu qanday amal bo'lishi mumkin? Bu manfiy sondan ildiz chiqarish amali o'ylab topilgan. O'zimiz bilamiz, manfiy sondan ildiz chiqarib bo'lmaydi. Demak, bu kvadrati minus 1 ga teng bo'lgan i soni o'ylab topilgan. I kvadrat teng minus 1 ga teng. Kompleks sonlar to'plamida a plus b i soni kompleks son deb ataladi. A kompleks sonning haqiqiy qismi, BI mavhum qismi deb ataladi. A va B sonlari kompleks sonimizning koeffitsientlari deb ataladi. Kompleks sonlar ustida amallar bajarish mumkin. Qo'shish amalini bajarganimizda A plus BI kompleks soniga C plus DI kompleks sonni qo'shganimizda haqiqiy qismiga haqiqiy qismi, mavhum qismiga mavhum qismining koeffitsientlari qo'shiladi. Kompleks sonimizda ayirish amali ham mavjud. Kompleks sonlarimizni ayirish amali degani haqiqiy qismidan haqiqiy qismi, mavhum qismidan mavhum qismini ayiramiz. Shunday kompleks sonlar borki, bu yig'indisi 0 ga teng bo'lgan kompleks sonlardir. Bu koeffitsientlarining ishorasi bilangina farq qiladigan sonlarga aytiladi. Masalan, 5 plus 4 i kompleks sonimizga minus 5 minus 4 i kompleks sonimiz qarama qarshi kompleks son deyiladi. Kompleks sonlarga murojaat qilganimizda ko'paytirish amali ham mavjud. Ko'paytirish amalini bajarganimizda xuddi qisqa ko'paytirish formulalarini bajargandek xatma-xat ko'paytirib chiqamiz. Bo'lish amali ham mavjud va buni bo'lganimizda mavhum maxrajining A plus B i surati, C plus D i maxraji bo'lsa, maxrajining qo'shmasiga ko'paytirishimiz kerak bo'ladi va maxrajini mavhumlikdan qutqarishimiz kerak bo'ladi. Qo'shma kompleks son nima degani? Qo'shma kompleks son degani mavhum qismining ishorasi bilangina farq qiladigan qo'shma kompleks sonlarga aytiladi. Bu degani A plus B i kompleks sonimizga qo'shma kompleks sonimiz D A minus B i bo'ladi. Va buni qisqa ko'paytirish formulalaridan ham biz bilamiz. Ko'paytirganimiz 3-chi formulaga to'g'ri keladi va A ning kvadrati minus B i ning kvadratiga teng bo'ladi va maxraji shunda mavhumlikdan qutqariladi. Qo'shma kompleks sonlarimizning geometrik o'rinlari mavjud. Bu nima degani? Har qanday sonni, har qanday qo'shma kompleks sonni geometrik tasviri mavjud. Biz natural sonlarimiz yoki haqiqiy sonlarimizni son o'qida tasavvur qilar edik, tasvirlar edik. Endi qo'shma kompleks sonlarimizni tekislikda tasvirlaymiz. Har qanday kompleks sonning geometrik o'rni mavjud bo'ladi. Bunda haqiqiy qismini OX o'qidan, mavhum qismini OY o'qidan olamiz.
Demek her qanday natural soni yoki her qanday haqiqiy soni ham qo'shma kompleks son ko'rinishda tasvirlash mumkin bo'lar ekan. Bu degani, masalan, 5 sonimizni 5 plus 0i ko'rinishda tasvirlaymiz. Ox o'qidan 5 ni b oy o'qidan 0 ni olganimizda bu 5 sonimiz ox o'qidagi musbat tomonda yotgan bo'ladi. Ko'paytirish ta'rifiga ko'ra, kompleks sonlarni ko'paytirganimizda i'ning darajalariga duch kelib qolamiz. Bunda i'ning har qanday darajalarini topish mumkin. Masalan, i minus 1 ga teng. I kvadrat 1 ga teng. I'ning 3-chi darajasi minus i ga teng. I'ning 4-chi darajasi i ga teng bo'ladi. Va buni darajalarini yuqori ko'tarib, mana shu tengliklardan hosil qilishimiz mumkin bo'ladi. İki xatli tenglamanın yechimini yechganimizda biz kompleks ildizlarini maktabda, abituriyentlik davrlarimizda topmay ketganmiz. Masalan, 8x kub minus 27 teng 0. İki xatli tenglamamızın yechimini topmoqchi bo'lsak, bunda x teng 3 taqsim 2 ga teng deb topganmiz. Aslida bu kubik tenglama bo'lgani uchun bu tenglamamizning yechimi 3 ta chiqishi kerak. Va biz hozir kompleks sonlarni o'rgandik. Kompleks sonlarda yechimini topganimizda 2-chi va 3-chi yechimlari kompleks sonda chiqadi. Buni sizga mustaqil topshiriq sifatida topshiraman. Buni yechish uchun 8x kub minus 27 teng 0 tenglamani qisqa ko'paytirish formulalarining 5-chi formulaga qo'yib ochib chiqasiz. 2 ta qavs bo'ladi. 2 ta qavsning har birini 0 ga tenglaysiz va 1-chi qavsdagi yechimda x1 yechim chiqadi. Yuqorida aytgan yechimimiz va 2-chi qavsni 0 ga tenglaganimizda diskriminant manfiy bo'lgani uchun biz i ning kvadratidan foydalanamiz va bunda yechim 2-chi va 3-chi yechimlari kompleks sonlarda chiqadi. Xuddi shunday 3 xatli tenglamalarni yechish ham shu tartibda olib boriladi va 3-chi darajali tenglama bo'lgani uchun bunaqa tenglamalarimiz yechimlari ham 3 ta yechim chiqishi zarur va yetarli bo'lishi kerak. A plus B i kompleks sonimizning trigonometrik shakllari ham mavjud. A plus B i kompleks sonda A B koeffitsientlarini A nuqta deb belgilab va koordinata boshidan A nuqtagacha bo'lgan masofani R radiusda belgilaymiz va abissisa o'qi bilan shu radius orasidagi burchakni fi deb belgilab olamiz. Mana shunda yechimlar topilganda R kosinus alfa plus I sinus alfa kompleks sonimiz belgilashlar kiritib olamiz. Mana shu belgilashlar kiritilganda kompleks sonimiz A plus B i kompleks sonimizning trigonometrik ko'rinishi R kosinus fi plus I sinus fi ko'rinishiga kelib qoladi. Trigonometrik shaklda berilgan kompleks sonlarni ko'paytirish, bo'lish va darajaga ko'tarish amallari mavjud. Trigonometrik shaklda berilgan kompleks sonlarni ko'paytirish degani A plus B i kompleks sonini R qavsichida kosinus fi plus i sinus fi ko'rinishida yozdik va buni R1 plus R kosinus alfa plus i sinus alfaga ko'paytirmoqchi bo'lsak, R va R koeffitsientlarini bir-biriga ko'paytiramiz. Qavsichida kosinus fi plus kosinus va alfa burchaklar qo'shiladi va bunda R ko'paygan R1 kosinus fi plus alfa va i sinus fi plus alfa ko'rinishiga kelib qoladi. Trigonometrik shakldagi kompleks sonlarni bo'lish amali degani R taqsim R1 qavsichida kosinus fi minus alfa i plus i sinus fi minus alfa ko'rinishiga keladi. Shundan ko'rinyaptiki, n-ta trigonometrik shaklda berilgan kompleks sonlarni ko'paytirish mumkin. Bunda n-ta modullar ko'paytiriladi va n-ta burchaklar qo'shiladi degan. Trigonometrik shaklda berilgan kompleks sonlarni kvadratga ko'tarish mumkin. Bunda oldida modul R ni darajaga ko'taramiz va kosinus 2 fi plus i sinus 2 fi ko'rinishida hosil bo'ladi. Bu ta'rifdan kelib chiqib biz trigonometrik shaklda berilgan kompleks sonlarni n-chi darajaga ham ko'tarishimiz mumkin. Bunda modul n-chi darajaga ko'tariladi va kosinus n fi plus i sinus n fi hosil bo'ladi.
Trigonometrik şekilde berilgen kompleksonlardan ildiz çıkarış amali ham mavjud. R plus kosinus fi plus i sinus fi trigonometrik şekilde berilgen kompleksonumuzdan ikinci dereceli ildiz çıkarmoqchi bo'lsak, moduldan ildiz ostiga olamiz ve kosinus fi taqsim 2 plus sinus fi taqsim 2 ko'rinishida hosil qilib olamiz. Bu natijadan birinchi natijani olamiz ve eninchi darajali ildiz chiqarmoqchi bo'lsak, moduldan, ya'ni R'dan eninchi darajali ildiz chiqaramiz. Kosinus fi taqsim n plus i sinus fi taqsim n ko'rinishida yozamiz. Demak, kompleks sonlar ustida bajariladigan 6 ta amalimiz ham bajariladi. Kvadratı minus 1 ga teng bo'lgan sonni mavhum birlik deb atash qabul qilingan. I kvadrat teng minus 1. A plus b i ko'rinishdagi son kompleks son deb ataladi. A kompleks sonning haqiqiy qismi, b i mavhum qismi deyiladi. Kompleks sonlar ustida amallar bajarish mumkin. Kompleks sonlarni qo'shish, ayirish, ko'paytirish, bo'lish, darajaga ko'tarish va ildizdan chiqarish amallarini bajarish mumkin. Lekin kompleks sonlarni taqqoslab bo'lmaydi. Biz haqiqiy sonlarni taqqoslaganimizda son o'qidan taqqoslar edik. O'ngda turgan sonlar chapda turgan sonlardan kattaroq bo'lardi. Lekin kompleks sonlarni taqqoslab bo'lmaydi. Demak, kompleks sonlar ustida qo'shish amalini bajarishimiz mumkin. Qo'shish amalini bajarishimiz uchun a plus bi kompleks songa c plus di kompleks sonni qo'shganimizda haqiqiy qismi ya'ni a va c qismlari qo'shiladi, mavhum qismining koeffitsentlari qo'shiladi, ya'ni b plus d i ko'rinishida yoziladi. Demak, kompleks sonlarni qo'shganimizda a haqiqiy qismiga haqiqiy qismi, mavhum qismining koeffitsentiga mavhum qismining koeffitsentlari qo'shiladi. Buni misolda ko'ramiz. 3 plus 5 i kompleks sonimizga 2 minus 4 i kompleks sonimizni qo'shmoqchi bo'lamiz. 3 ga qo'shamiz 2 ni haqiqiy qismlari qo'shildi, 5 ga qo'shamiz minus 4 ni mahum qismlari qo'shildi. Demak, natijada 5 plus 1 i kompleks sonimiz hosil bo'ldi va 1 ni yozmasak ham bo'ladi, 5 plus i kompleks son hosil bo'ldi. Kompleks sonlarimizni ayrishimiz ham mumkin. Yoki mana shu qo'shish amalini o'rganganimizda sizga qarama-qarshi kompleks sonlar haqida ham tushuncha berib ketaman. Bu qanday sonlar qarama-qarshi kompleks sonlar bo'ladi? Faqat yig'indisi 0 ga teng bo'lgan sonlar qarama-qarshi sonlar bo'ladi. Bunda demak, 5 plus 4 i kompleks sonimizga qarama-qarshi sonlar kompleks sonlar koeffitsentlarini manfiyga aylantiramiz. Minus 5, minus 4 i. Demak, o'z-o'zidan ko'rinib turibdi, bu kompleks sonlarni koeffitsentlarini qo'shganimizda 0 bo'ladi. Demak, kompleks sonlarning koeffitsentlarini oldidagi ishorasi bilangina farq qiladigan kompleks sonlarimiz qarama-qarshi kompleks sonlarimiz bo'lar ekan. Endi kompleks sonlarning ustida ayirish amali ham mavjud. A plus bi kompleks sonimizdan c plus di kompleks sonimizni ayirmoqchi bo'lsak, bunda haqiqiy qismidan haqiqiy qismini, mavhum qismining koeffitsentlarini mavhum qismining koeffitsentini ayiramiz. A plus bi kompleks sondan c plus di kompleks sonni ayirmoqchimiz. Bunda a minus c plus b minus d ko'rinishda oladi. Endi biz bunda misol tariqasida sizga yana misol aytaman. 4 plus 3 i kompleks sonimizdan 2 plus 2 i kompleks sonimizni ayiramiz. Demak, bu sonlarimizda haqiqiy qismlar 4 va 2. 4 dan 2 ni ayiramiz, plus 3 dan 2 ni ayiramiz. Demak, 3 dan 2 ni ayirganimizda 1 hosil bo'ladi. 4 plus 4 dan 2 ni ayirganimizda 2. 2 plus i kompleks son hosil bo'lar ekan.